Assalomu alaykum, qadrdon kuzatuvchilar. Buvayda Yangiqo'rg'on mebel bozoridan. Xo'p, bu ishimiz qo'lbolish model. Xo'p, standart 230 ga 430 bo'ladi. Komplektida 3 ta pufigi. Xo'p, mana bunday chiroyli high-tech uslubida qilingan stolimiz kiradi. Juda ham baquvvat qilib ishlangan. Xo'p, bu ishimizda ichki mahsulotlari 100% sosnadan bitgan. Mana bunday сиденья lariga ortoped prujina qo'yib berganmiz. Мочалка larni 22 плотность da qo'yilgan. Materiallar мощный sidan bo'ladi. Bemalol dog' bo'lsa, химчистка qilib, ko'pik qilib, artib, tozalab ishlatsangiz bo'laveradi. Mana shu ishimizni O'zbekiston bo'yicha доставка qilib beraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Keyin choklariga ham bir e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham chiroyli qilib tikilgan. Kimga mana shunday mebellar kerak bo'lsa, xohlagan razmeringizda, xohlagan rangingizni tayyorlab yetkazib beraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar.